2 kilo nechi kilo dedingiz? 2 kilo 840, mana. 2 Qiz kilo bola, 840. Voy jonim, sizga Bu necha savol oy, unaqa срок necha oylik bergan ekan? 36 haftalik berdi. 36 hafta. 36 haftalik tug'ildi deb tashlab ketdi menga. Demak. Sizgacha operatsiyaga yana narsa beraman, olib kelib berasiz. Telefonda bari katta ko'rinadi, qarang. Katta ko'rinyapti. Katta. Katta kichkina bizlar. Kichkina, ha. Bir xolari kelib janjal qilyapti, bola katta edi, nega kichkina? Mana o'z ko'zingiz bilan ko'ryapsiz, mana rasmda ko'ryapsiz. Yo, o'tgan qizim ham shunaqa edi. Telefonda katta ko'rinaveradi. A так juzzasi kichkina. Bu videomi, rasmmi? Video. Ha. Qiz bola, ha? Ha, qiz deb yozib qo'ygan. Onasi ham yaxshimi? Ha, ona sekin-sekin yaxshi bo'ladi-da, ona reanimatsiyada yotadi. 2 kilo 8. Zo'r. Bitta uzoq turmaydi, boshqa bolalar ham bor. 2 kilo 800 bo'lishi kerak, 3 kilo emas. 2 kilo 8, ha. 840. 840. Mayli. Keyin ehtiyot qiling.